So'nggi yillarda Buxoro viloyatida turizm sohasi iqtisodiyotning tez sur'atlar bilan rivojlanayotgan tarmoqlaridan biriga aylandi. Natijada bugungi kunda viloyatdagi mehmonxonalar soni 2 baravarga oshdi. Muxbirimiz mavzuni davom ettiradi. So'nggi yillarda Buxoro viloyatida turizm sohasi iqtisodiyotning tez sur'atlar bilan rivojlanayotgan tarmoqlardan biriga aylandi. 2016-yildan boshlab qabul qilingan davlat dasturlari va strategik qarorlar natijasida hududda joylashtirish vositalari xizmat ko'rsatish tizimi sezilarli darajada oshdi. 2016-yilda viloyatda atigi 112 ta joylashtirish vositasi mavjud bo'lib, ularning umumiy sig'imi 3560 o'rindan iborat edi. 2025-yil holatiga kelib bu ko'rsatkich 667 taga, joylar soni esa 17,2 ming nafarga yetgan. Bu imkoniyatlarning qariyb 5 baravar kengaygani demakdir. Xuddi shu davr mobaynida mehmonxonalar tarmog'ida ham jiddiy o'sish qayd etildi. 2016-yilda viloyatda 106 ta mehmonxona faoliyat yuritgan bo'lsa, bugungi kunga kelib ularning umumiy soni 224 taga yetdi. Ya'ni mazkur ko'rsatkich 2 barobarga ortgan. Yana muhim jihatlardan biri 2016-yilga kelib Buxoroda birorta oila asosidagi mehmon uyi mavjud bo'lmagan bo'lsa, 2025-yilda ularning soni 333 taga yetdi. Bu esa oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish va mahalliy iqtisodiy faollikni oshirishga xizmat qilmoqda. Birgina joriy yilning 9 oyini qaraydigan bo'lsak, yanvar-sentyabr oylarida Buxoro viloyatida jami 15 ta katta kichik mehmonxonalar o'z faoliyatini boshladi va bu o'tgan yilga nisbatan 1,5 baravar ko'p sonni tashkil etadi. Buning natijasida mehmonxonalar faoliyati boshlanish natijasida aholi bandligi ham ta'minlanib bormoqda. Misol uchun, joriy yilning shu yanvar-sentyabr oylarida 9600 nafar yangi ish o'rinlari yaratilgan bo'lsa, turizm sohasida shundan deyarli shu 15 ta mehmonxonada deyarli 1000 nafar yangi ish o'rni faqat mehmonxonalar hisobiga to'g'ri keladi. Shuningdek, 2016-yilda viloyatda birorta ham yulduz toifali mehmonxonalar mavjud bo'lmagan bo'lsa, hozirgi kunda xalqaro standartlarga mos ravishda 2 ta 4 yulduzli va 4 ta 3 yulduzli mehmonxona faoliyat yuritmoqda. Joriy yilning o'tgan 8 oyi davomida viloyatda 1,482 ming nafar xorijiy sayyoh tashrif buyurdi. Ular uchun ko'rsatilgan xizmatlar hajmi esa 404,2 million AQSh dollariga teng turizm eksportini shakllantirdi.